Assalomu alaykum, hurmatli ustoz va talabalar. Bugungi bu video prezentatsiyani 407 A guruh talabalari Muhammedov Jasur, Abdullayev Samandar va Abduhatov Eldorlar tayyorlashdi. Ya'ni bugungi mavzuimiz o'tkir appendicit asoratlari hisoblanadi. O'tkir appendicit asoratlariga, ya'ni bularga appendikular infiltrat, appendikular absess, peritonit ve periflebitler kiradi. Yani bu birinci asoratimizga appendikular infiltrat kiradi. Yani bunda ingichkacha qozoqlari, katta charvi, yo'g'on ichak bir-biri bilan, keyin peritoneal parietal qorin pardasi bilan qo'shilib ketgan birgalikdagi yallig'lanish protsessi hisoblanadi. Uning markazida yallig'langan cho'lchak sumi o'simta va uni atrofida yig'ilgan eksudatdan tashkil topgan bo'ladi. Appendikular infiltratni tashxislashda quyidagi bir qancha omillarga e'tibor beramiz. Ya'ni bunda birinchi bemorning shikoyati eshitiladi. Ya'ni bunda o'ng yonbosh sohada og'riq kuzatiladi. Anamnezidan, ya'ni xuddi bu o'tkir appendicit boshlanganidan boshlangandagi anamnez ko'rinadi. U anamnezda o'sha kasallik boshlangandan 3-5 kun o'tib aniqlanadi. Ko'rikda, ya'ni bunda subfebril temperatura, taxikardiya, o'ng yonbosh sohada qattiq og'riq, keyin bu o'sha og'riq asosida hosila paypaslanadi. Og'riqli hosila paypaslanadi. Analizlaridan, ya'ni leukocitoz, leukocitlar formulani chapga siljigani va ichida oshganini ko'ramiz. Instrumental tahlillardan, ya'ni abdominal sohada eng ko'p eng yaxshi diagnozlardan bu ultratovush hisoblanadi. Ya'ni bunda ultratovushda o'ng yonbosh sohada konglomerat aniqlanadi. Ya'ni endi bunda appendikular infiltratni davolash uchun, ya'ni konservativ davo qo'llaniladi. Bunda bemorga to'shakli rejim tayinlanadi. Keng spektrli antibiotiklar beriladi, vitamin terapiya o'tkaziladi, detoksikatsion terapiya qo'llaniladi va fizioterapiya ham bunda bemorga tayinlanadi. Agar appendikular infiltrativ, mabodo agar davolash natijasida u yerda absess hosil bo'ladigan bo'lsa, absessda bunda xirurgik davo muolajasi o'tkaziladi. Keyingi asoratlaridan yana bitta bu o'sha tarqalgan peritonit o'tkir appenditni eng og'ir asoratlardan biri hisoblanadi. O'tkir peritonitni bunda tarqalganligiga qarab bir necha turlarga bo'linadi. Bunda ya'ni xili mahalliy peritonit, ya'ni bunda bitta drenaj yonbosh yoki kichik chanoq sohasiga o'rnatiladi. Diffuz peritonitda bunda ikkita drenaj naycha o'rnatiladi va tarqalgan peritonitni klinik usulda drenajlanadi. Diffuz peritonit o'tkir appendicit jiddiy asoratda hisoblanadi. Ko'p hollarda bunda o'lim bilan yakunlanadi. Klinik ko'rinishda, ya'ni appendicit belgilari mushaklarning taranglashgani va o'ng tomonlama, keyin esa butun qorin sohasi bo'ylab peritoneal bezovtalik alomatlari, qayt qilish, isitma, taxikardiya kuzatiladi. UZI'da, ya'ni qorin bo'shlig'ida erkin suyuqlik, ichaklar parezi belgilari aniqlanadi. Davolashda esa asosiy jihatlardan biri, ya'ni markaziy kesikdan jarrohlik amaliyoti bu appendektomiyani va qorin bo'shlig'ini yaxshi sanitariya va drenaj qilish orqali ta'minlaydi. Operatsiyadan keyingi davolashda boshqa etiologik peritonit kabi kuchli antibiotik infuzion va holatni to'g'rilash terapiyasi o'z ichiga oladi. Bundan keyingi asorat, ya'ni periflebit, ya'ni darvoza venasi, vena portani tarmoqlarini yiringli tromboflebiti hisoblanadi. Bu kam uchraydigan asoratdan biri, lekin
90% hollarda o'lim bilan olib keladi. Flefilibit yoki septik tromboflebit bu juda ham shu kamyob bo'lgan va o'ta og'ir asoratlardan biri hisoblangan appendititni asoratlari unga shu gangrenoz yoki flegmonoz appendit formasida rivojlanadi. Keyin qachonki shu yallangan sohada qon tomirlari tromboflebitni keltirib chiqaradi, bu darvoza venada ham yallig'lanishiga olib keladi. Bu o'z navbatda jigar ichida absseslar hosil bo'lishini olib keladi va tezda jigar va buyrakda yetishmovchiliklar sabab bo'ladi. Davolashda, ya'ni jarrohlik orqali vena bo'sh bog'lanishi yoki iliatsikal burchakni reseksiya qilishni va infeksiyaga qarshi kuchli antibiotik terapiyani o'z ichiga oladi. Shu bilan bugungi mavzuimiz o'z nihoyasiga yetdi. Barcha tinglovchilar uchun, tinglaganlar uchun rahmat. Salomat bo'ling.